Милли телеканалы һәм дә Ориент Финанс банк тәкъдим итә. Бала-бала-бала-бала менә эш булмыйды. Азизләр, мен әйтеп кояйын. Бу фильм шу 21-нче серия менә тохтыйды. Шайтанат дигәне бу бренд дигәне. Сез нафакат инглиз телен беләсез, балки яхшы иҗат карамсыз. Энди бу Асадбейдан ядгар Садиевка үткән нәрсә. Ядгар Хабибович, әйтенчә сезне күтеп торган роллар бармы? Бар. Yo, tajriblanadigan bo'lsa, oyog'i yerdan uzilmasin. But we have to think about stars. What? Yeah, okay. O'zbekligimizni hech qachon unutmanglar. Dushmanni kechirish mumkinmi yoki yo'qmi? Albatta yo'q. Uni faqatgina Xudo kechirish kerak. Bizni vazifamiz esa ularni uchrashtirish. Al Capone. Amerika Qo'shma Shtatlarida Buyuk Depressiya davrida Italiya mafiyasi ta'sirida paydo bo'lgan uyushgan jinoyatchilikni yorqin vakili. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar va O'zbekistonning 7 afsonaviy shaxslar bilan suhbat ko'rsatuviga xush kelibsizlar. Bugungi dasturimiz mehmoni O'zbekistonimizning ko'z o'ngimizda aynan mafiyani yorqin va shafqatsiz rahbari roli bilan mashhur bo'lgan inson. Spektakllardagi uni rollarini odam tomosha qilib mazza qiladi. Ayniqsa Prometey, Bobur va Kellar qo'zg'olonidagi ma'mur rolini. U bugun shunaqa savollarga javob berdi. Qay holatda iste'dodli aktyor o'z iste'dodini yo'qotib qo'yishi mumkin va nima uchun ba'zi bir aktyorlarimizda va aktrisalarimizda bo'shliqlar bor? Aynan miya va o'ylash nuqtai nazaridan. Kutib oling, bugungi mehmonimiz O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Yodgor Sadiyev. Assalomu alaykum, Yodgor Habibovich. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Xush vaqt bo'ling. Ko'rsatuvimiz 3 kategoriyadan iborat. Eng birinchisi bu xalq so'zi. Ya'ni biz anons qo'ydik va butun dunyodan qanaqa tomoshabinlar bo'lsa, ya'ni 200 ta davlatda 5 millionta vatandoshimiz o'z savollarini yuborishdi. Juda ham ko'plab savollar bo'ldi. Ko'pchiligi bir xil bo'ldi. Biz eng qiziqarlilarini tanlab olishga harakat qildik. Eng birinchi savol. Men iltimos qilaman hamisha o'z ism sharflarini qoldirish kerak familiyasini, lekin ba'zida mana eshitishmaydi, shuning uchun Alisher. Shaytanat serialini davomini qachon tomosha qilsak bo'ladi? Xudo xolasa. Xudo xolasa bo'ladi, hozir shunday ish ketyaptiki. Avvalambor o'sha Shaytanat filmini 20 seriyasi tayyor bo'lgan edi, bundan ancha yillar ilgari. Hozir shuni shu O'zbekiston televideniyasi orqali namoyish etish rejalanib turibdi. Lekin hozir televideniyaning formatlari o'zgaryapti. Shunga qarab biz endi eski formatda olganmiz, BTK kameralarda olganmiz. Hozir men bir necha oydan beri ana shu 20 seriyani o'sha yangi formatga ko'chirish bo'yicha o'zim o'tirib ishlayapman. Montaj stolini ustida, texnik stollarni ustida qilyapman. Keyin men bir ikkita shu haligi Qo'shma Shtatlarga borib kelgan, Shaytanatda ham rol o'ynagan bolalarning gapini eshitdim. U gaplar hammasi noto'g'ri gaplar. Men buni ham aytib qo'yishim kerak. Haligi qayerda nima bo'layotganini bilmasdan turib, bir PR uchun ham gapirilgan gaplar, bir o'zini ko'rsatish uchun qo'liga bunday kichkinagina shu haligi Gollivud qog'ozchasini olib olib gapirayotibdi bitta navara shogirdimiz. Tushundingizmi? Shuning uchun bu narsalarga e'tibor berishni. Shaytanat palon seriya bo'ldi, 24 seriya, sen qayerdan bilasan, bilmaysan. Sen ketganing 12 yil bo'lgan bo'lsa, qayerdan bilasan buni? Xuddi mandan ham yaxshi biladigandek gapirib turibdi yigitlar. Shuning uchun bu narsalarga ishonmanglar, yana bir seriya bor. Alisher Navoiy kino saroyida o'sha 21-chi seriyasini endi premyera qilsak bo'ladi. Endi muxlislarimiz bilib qo'yishligi kerak, keyin bizdan u yigitni gapiga qarab qolgan seriyalari qani? Xuddi u yigit ali nima deydi? Prodyuser, ssenarist rol o'ynagan. Rol o'ynagan, juda ko'pchilik rol o'ynagan otdi. Va ketgan Amerikaga o'sha yerdan turib gapiradi. Endi bunaqa narsalar menga yoqmaydi. Chunki u meni farzandimda, meni mehnatim, men o'zim bilaman. U yerdan turib
yana to'r seriyasi bor, yana palon seriyasi bor, pistoni bor, qo'yilmayotganligi sababi bu, bu qayerdan bilasan sen, nima qilasan bu haligi muxlislarni quloqiga qo'pol qo'yotganda lag'monni osib. Yo'q, oxirigacha hech narsani bilmaysan sen. Shuning uchun o'zing professional emassan bu sohada. Shuning uchun bu narsalarga juda ehtiyot bo'lish kerak. Men eshitib juda bir sal asablarim ham taranglashdi. Shuning uchun mana shu masalada savol berganingiz uchun oydinlik kirityapman. Yaxshi bo'ldi juda ham. Oydinlik kirityapman. Shuning uchun unaqa maqtanchoqlik kerak emas bu yerda. O'ziga soxta obro' orttirishni juda ham yomon ko'raman va bunaqa bu film orqali o'ziga soxta obro' orttirganlarni ham yoqtirmayman. Azizlar, men aytib qo'yay. Bu film shu 21-seriya bilan to'xtaydi. Endi Yodgor Habibovich, bizni Angliyadagi vatandoshlarni yiqqan paytda mana shu masala ko'tarilgan edi va u yerdagi o'zbeklar shunaqa deyishgandi. Mana dunyo bo'yicha agar serial oladigan bo'lsa, eng mashhuri bu Igra prestolov. Angliya bo'yicha bu Abbatstvo Daunton. O'zbekistonda eng mashhuri bu Aynan shaytanat. Shuning uchun u menimcha bir hech qanaqa reklamaga nimaga muhtoj emas. Shaytanat degani bu brend degani. Nima qilamiz biz brendda reklama qilib? Shuning uchun bu narsa butun o'zbeklarni, o'sha muxlislarni fikri. Xudo nasib qilsa, biz ruschaga ham o'rganamiz. Xudo nasib qilsa, inglizchaga ham o'rganamiz. Butun hamma dunyoning tillariga ham o'g'irishga tayyormiz. Bundan haligi mumaygina mablag' to'plash uchun emas, bu to'g'risida hech qachon o'ylagan emasman. Shuning uchun o'sha inglizcha ham qo'yamiz. Butun dunyo tillariga o'g'irsak, meni bitta orzuim yana amalga oshgan bo'lardi. Inglizchada nima yordam kerak bo'lsa, inglizcha va fransuzchada men tayyorman yordamga. Rahmat, meni naberaman. Shu ingliz tilidan o'zi ham hozir dars beryapti. Albatta, Otabek, siz nima deydi, bu ingliz tilida sizni mahoratingiz undan kuchliroq hamda yillar davomida bo'lgan narsa, u hali yosh, endi 18ga kirdi. Shuning uchun albatta sizga murojaat qilamiz, chunki siz nafaqat ingliz tilini bilasiz, balki yaxshi ijodkor hamsiz, yaxshi san'atkorsiz. Filmlaringizni ko'rganman. Eng kerakligi menga yoqqan, u yerda bo'rtirish yo'q. Bilasizmi, haligi bu sohadan chiqmaganlar ko'proq bo'rtirishga harakat qilishadi. Bu narsa sizda yo'q. Shuning uchun bu narsalar qilgan ishlaringiz menga ma'qul. Hali ruslar aytadi, lutshe ne doigrati, chem переиграть. Chem переиграть deydi. Uzr, uzr. Rahmat sizga. Qatar rahmat. Keyingisi Bekzod. Oyna asaridagi Arslon obrazi sizga qanchalik darajada qadrli va aynan Hamza Umarov va Hojiakbar Nurmatov hamda Obid Yunusovlar bilan birgalikda rol ijro etish. Siz bu spektaklni ishlash jarayoni haqida nimalarni eslaysiz? Bilasizmi, buni o'sha postanovkachi rejissyor, shu oyna asarini muallifi Mushqanaka Nazarov. O'zlari kinorejissyor edilar, keyin bizning teatrimizga direktor bo'lib keldilar. Bir paytda Latif Fayziyev bosh rejissyor, Mushqanaka Nazarov direktor bo'lib keldilar. Shunda ana shu spektaklni Mushqanakani o'zlari qo'yganlar. Bilasizmi? Va u yerda uchta o'sha Hamzakani rolini ulardan oldin Tug'nak Azizov o'ynagan, Yoqub Ahmedov o'ynagan ustozlarimiz. Keyin Uchqun aka Hamza aka bizni teatrimizga o'tdilar. Nima qilardingiz bu yoqqa o'tib dedim Hamza akamga. Bilasanmi, men umrim davomida shu teatr sahnasida bir rol o'ynash niyatim bor edi. Ana shuning uchun shu yerga o'tdim degandilar, o'sha 80-yillar oxirlariga to'g'ri keladi bu narsalar. Va aytdilarki, Hamzaga o'ynaysiz siz dedilar. Hamzaga mana buni o'ynashga, yo'q, siz o'ynaysiz. Men sizni ham nazarda tutgan edim dedilar. Va Hamzaga endi katta san'atkor, Turg'un aka ham hurmat qiladi, Yoqub aka umuman yaxshi ko'radi. Lekin Hamzaga bir haftada shuncha so'zni o'zlashtirib kelganda. Mana shu haligi Hamza Umarovni betakrorligi aktyor sifatida, so'z ustasi sifatida, qalamlari ham bor edi, o'zlari ham rejissyor edilar. Bilasizmi? Hech qanaqangi qiyinchilik, hech qanaqangi nima deydi, tafovutlar bo'lgan emas. Qaytanga mazza qilganmiz. Men uchalovlar bilan ham o'ynaganman.
televideniyaga Mushkul Nazarov aytganlarki Hamzaga yozadi dedilar. Va bu saqlanib qoldiki, bu o'sha oltin fondda turibdi va Hamzaga bilan rol ijro etish albatta bu maroqli edi. Biz Hamzaga bilan oilaviy bordi, keldimiz bordi. Nimagadir hali shaytanat boshlamagan paytda o'sha 80-90 yillarda birga 82 yilda Hamzaga bilan o'sha Gorki nomidagi o'sha kinostudiyada Moskvaning Gorki kinostudiyasida bu mashhur kinostudiya butun jahonga o'sha yerda yengilmas degan filmda birga rol o'ynaganmiz, birga borganmiz. O'sha paytdan boshlab meni nimagadir bek dedilar. Bek qalaysiz, bek yaxshimisiz? Ha, keyin endi keyin ko'pchilik Asadbek degan bo'ldi. Shuning uchun Hamzaga bilan ishlash, bunaqangi ustoz bilan ishlash har bitta shogird uchun bu g'urur edi. Albatta, biz qoqilishimiz kerak emas edi. Men ham, Hoji Akbar ham, endi Obid akam-ku, endi ustozi ham. Shuning uchun Hamzakani oldida uni ko'magi bilan mana shu suratga olib qolindi. Yaqinda bir ko'rdim deb bir niyat qilib qo'ydim. Niyat qilib qo'ydim, kelajakda shu oyna asarini sahnalashtirish. Va o'sha rolni men o'zim ham bir harakat qilib ko'rmoqchiman, chunki yoshim endi keldi. Teatrda qo'yish niyatim yo'q emas, inshaalloh. Endi unchalik bo'ladimi, bo'lmaydimi bilmadim, chunki ko'p holatlarda ustozlar o'ynagan, ularni shaxsiy spektakliga aylangan, ularni nomi bilan ataladigan spektakllarni keyingi o'ynaganlarimiz baribir unga o'xshagan bo'lgan emas. O'sha kella qo'zg'aloni ham, ana parvonani ham o'ynab ko'raydik, bo'lmadi. Boshqa spektakllarni ham bilasizmi? Shuning uchun qanaqadir o'sha ustozlarni bitta xislati bor ediki, biz unga yetolmasdik. Yetolmasligimiz mumkin. Lekin shunga qaramasdan men bir harakat qilib ko'rmoqchiman. Uni hali oshirish uchun emas, yo'q. Shu asarni o'zi yoqqani uchun. Bitta narsaga hozir men erishdim, bu Olim aka o'ynagan Iymon spektaklida. Hozir o'sha professor Komilov rolini ijro etyapman, bu 60-yinchi yillardagi spektaklda va undan ozgina lavhalar qolgan, bunaqa katta to'liq spektakl qolgan emas. Shuning uchun oyna masalasida bu yaxshi asarligi oynadek ravshan edi. Asar tegi bor edi. Har doim shunaqa bo'ladi. Agar asar bo'lsa, demak, sahna ham ko'taradi, uni ekran ham ko'taradi. Lekin aktyor ko'tara oladimi? Ko'tara olmaydimi? Bu endi aktyor o'zining mahoratiga bog'liq. Menga shu asarni eslatganingiz uchun katta rahmat. Men har doim uni o'zim ham ko'rib, yaqinda ko'rdim-da, ancha bo'ldi. Ko'rib, shunaqa bo'lgan ekan bizami biz, ha? Dedim. Chunki til ravon edi. O'zbek milliy akademik drama teatrini eng birinchi maqsadi bu o'zbek adabiy tilini ravonligi. Ravonligi. Ana shu ustida bizning teatrimiz boshqa teatrlardan baribir ustun turadi. Shuning uchun Otaxon teatr deyiladi. Oynani eslatgan uchun rahmat. Yana u teatrda ijodiy laboratoriya ham deyishar ekan. Ha, albatta, har bitta dramaturg uchun bu ijodiy laboratoriya hisoblangan. Dramaturg olib kelardi asarini va o'sha yerda birgalikda ishlab kollektiv bilan o'sha asar oqsogan joylari tikkadek turib yurib, gerdayib yurishgacha boradigan darajada sahnaga borar edi. Bu bilasizmi, bir akademiyada ham hisoblashardi. O'sha shuning uchun ko'pchilik mana shu bizning teatrimizda asarini qo'yilishini istaydiganlar juda ham ko'p, chunki teatr o'zi ham yordam beradi bu narsaga. Bu narsa bizning teatrimizdan nima deydi, avloddan avlodga o'tib kelayotgan bizning urf odatlarimiz teatrimiz. Ana shuning uchun Otaxon teatr deyiladi bu teatr. Nurbek Qahhorov, sizningcha
Asadbek rolini yana kim ideal darajada o'ynashi mumkin? Nurbek Qahhorovni o'zi ayta qolsin shuni. Men bu narsani aytishga palonchi deb aytishga mani ojizman. Menimcha bu savolni o'zi noto'g'ri. Chunki men o'ynab bo'ldim buni. Bunga ular baho berishsin va o'zligi aytishsin. Ana bu aktyordan boshqa mana bu ham o'ynashi mumkin edi, o'yna olishi mumkin edi, bunday bo'lishi mumkin edi. Bilasizmi? Shuning uchun savol bergan do'stimiz o'zlariga men murojaat qilmoqchiman. O'zlari bu rolni yana kim o'ynashini xohlaydilar? Javob berarlar sizga. Albatta. Savol tariqasida javob beryapman. Tushunarli. Ahmadjon Rasulberdiyev. Bugungi kunning eng iste'dodli aktyori kim? Dunyo bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha, Rossiya. Eng iste'dodlilaridan bittasi yaqinda vafot etdi. Ustozimiz O'zbekiston xalq artisti Po'lat Saidqosimov edi. Shohjahon Hasanov. Ba'zi aktyorlar kuchli rol o'ynaganlardan so'ng o'sha roldan chiqolmay qoladilar. Sizda Shaytan serialidan so'ng shunday voqealar sodir bo'lganmi? Ya'ni Asadbek roldan chiqolmay qolishlar. Yo'q, endi men bu rolga kirgan emasman avvalambor. Shuning uchun chiqolmay qolishim ham qiyin emas edi. Men u rolga kirgan emasman. Bilasizmi? Men u rolga tayyorgarligim ko'p bo'lgan 4 yil. Keyin ko'pincha bu savollar menga berishadi. Shu roldan chiqolmayapsan, yurishing ham Asadbekga o'xshaydi dedi. Men buni juda ko'p javobini berganman. Og'aynlar, og'aynlarim ham aytadi, Asadbekga o'xshaydi. Salla mani ko'rgansanlar-ku hayotda. Xuddi shunaqa yurardim. Qanaqa qilaman o'zimni yurishimni, turishimni, qarashimni o'zgartirayim? U Asadbek emas, u Yodgor Sa'diyev u. Masalan, men o'zimni qarashim bilan qaraganman. Atiylardan Asadbek bunday qilib qaraydi. Bunday qilib qaraydi. Bunday qilib o'tiradi deb hech qachon o'ylagan emasman men. O'zimga qandoq kelgan bo'lsa, Yodgor Sa'diyev Tohir Malikni yozgan asaridagi so'zlarini o'ziniki qilib gapirgan. Lekin bir narsa menga ta'sir qilgan. 2,5 yil shu narsa mendan chiqib ketmadi. U ham bo'lsa o'sha Asadbekning yo'talishi bor edi. Shu yo'talish sahnasiga kelishdan oldin o'zimni nima deydi, yo'tal oxiri syomkani ham suratga ham oldik, o'shandan keyin 2,5 yil men yo'talib mana bu narsa bor edi. Lekin yurish turish, qarash u narsalar. Demak, shu element sizda qolib ketgan. Shu narsa qoldi, u ham chiqib ketdi. O'sha paytda. O'sha paytda shu odam bir 2004-5 yillarda to'xtadi. To'xtadi deyarli. Lekin 2008 yil men 21 seriyasini suratga oldim. O'shanda bitta joyida deydigan joy bor edi, yana qaytarilib qoldi. Bilasizmi, bu qanaqadir o'sha endi bu Asadbekdan Yodgor Sa'diyevga o'tgan narsa. Sharofat Matyoqubova, oxirgi o'qigan kitobingiz yoki siz o'qigan kitoblarning ichida qayta-qayta o'qishni xohlagan kitob? Odamiylik mulki. Tohir Malik. Ha. Va har kimga aytardim shuni. Hamma joyga borganimda aytaman buni. O'qinglar, o'qinglar. Yodgor Habibovich, savollar tugadi. Muxlislardan mana endi 7 ta o'zimdan bo'lgan savol. Eng birinchisi. Butun dunyo san'atida shunaqa bir holat borki, masalan, cholg'uvchi musiqachilar dirijor bo'lishga intilishadi. Oddiy misol bu Rostropovich. U buyuk violinchelist bo'lgan. Lekin dirijorlikka hamisha harakat qilgan, dirijor bo'lgan ham, lekin buyuk dirijor darajasiga afsuski yeta olmadi. Dunyo miqyosida agarda aynan kino nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, bu albatta Charlie Chaplin. Endi hozirgilardan bu ko'p savollar tug'ilyapti, lekin ko'pchilik shunaqa deyishyapti, bu Clint Eastwood. O'zbekiston miqyosida bu aynan biz mana shu jarayonni oladigan bo'lsak, har bir aktyor nimagadir kerak darajaga yetgan tajribaga, Germaniya faylasufi Goethe aytgandek, hayotda eng asosiy haqiqatlardan biri bu tajriba. O'sha tajribaga ega bo'lmasdan ham aktyor rejissyor bo'lgisi keladi. Lekin O'zbekiston bo'yicha aynan sizni ham aktyor,
ham rejissyor. Mana shu ikkitasini bittada birlashtirib olib ketgan inson deb bilishadi. Birinchi savol. Agarda bitta kasb bilan sizni tanishtiradigan bo'lsa, siz aktyormisiz yoki rejissyormisiz? Va o'zingizni avvalambor kim deb his qilasiz? Aynan kasb nuqtai nazaridan. Yo'q, men aktyorman. Buni ma'noligi nima deydi? Har doim aytganman, men rejissyorlikka da'vo qilgan emasman. Qilmayman ham. Bu narsalar hammasi, bilasizmi, qanaqadir hayotni yo'nalishi bo'yicha bo'lgan narsa, meni rejissyorlik qilishim. Men teatrda ham uchta spektakl qo'yganman. Shaytanat filmini 7-chi seriyasidan 21-chi seriyasigacha ham rejissyorlik qilganman. Bu o'sha paytdagi holatga shu narsa kerak edi. Bilasizmi? Jahongir Qosimov boshqa ish chiqib olib ketgan, men endi ololmayman degan, biz rejissyor qidirganmiz. O'z bilan birgalikda, Navro'z binazvani ham olib ketgan. U ham men o'ynamayman, degan va meni ahvolim o'sha paytda ko'rsangiz nima bo'lganimni. 6 seriya tugagan. Bu o'sha paytda meni bitta tomirim chirt etib uzilgan. Shunchalik darajaga yetdi. Shunchalik darajada men sarosimaga tushib qolganman. Keyin biz men hozir o'zimni oqlash uchun gapirayotganim yo'q buni. Men buni oqlamayman. Men endi ba'zi bir rejissyorlardan yaxshi film olishimni, yaxshi spektakl qo'yishimga ko'zim yetadi. Shaytanat filmining muvaffaqiyatini yarmisi Najmiddin G'ulomov deyman, operator. Men o'zim uni tanlaganman. Chunki u bilan ishlaganman. 1967-yilda Dilbarim degan birinchi filmimda Najmiddin operatori yordamchisi edi. Endi kinoda ko'p narsa albatta o'sha filmni montajiga bog'liq narsa. Bilasizmi? Montajiga juda bog'liq narsa. Endi bu badiiy asarlarda eng kerakli narsa bu asarni o'ziga bog'liq narsa. Ani savol berishadi-yu, yaxshi kino olish uchun uchta narsa kerak. Ssenariy. Ha, bilasizmi, bu endi bu haligi nima deydi? Daqiqinistan qolgan gaplar bu hammasi. Lekin aslida shunaqa. Shuning uchun men hech qachon rejissyorman deb o'zimni ko'zam qilgan emasman. Ba'zi bir joylarda men gapirgan emasman. Demak, Yodgor Sadiyev bu aktyor. Bu aktyor. Va bu filmni mualliflik huquqi meni o'zimda. Keyingi savol. Rus faylasufi Nikolay Sergeyevich Rozov bir spektaklga borgan. Bir aktrisaning mahoratini ko'rib, lol qolgan va spektakldan keyin albatta sahna ortiga borib, u bilan suhbat qurmasam bo'lmaydi, chunki bunaqa talant bilan men suhbatlashishim kerak degan. Natijada u o'z kundaligida shunday yozgan. Eshikni ochdim-u, bo'shliqni ko'rdim. Aytingchi, zamonaviy yosh aktyor va aktrisalar o'z rollarini mahoratli ravishda o'sha ijro etishdan tashqari yana qanaqa qilib o'z ustlarini ishlatishlari kerak? Mana shu bo'shliq bo'lmasliklari uchun. Men bunda intervyularda nima uchun aynan afsonaviy shaxslardan boshladik? Chunki agar sal yoshroqni taklif qiladigan bo'lsak, gap yo'q. Fikr yo'q. Gap shundaki, hozirgi yoshlarimizda bitta narsaga oxirigacha qunt qo'yish sabr qanoat yetishmaydi. Qunt qo'yish sabr qanoat yetishmaydi. Bizda bu narsa bo'lgan. Chunki bizdan oldingi ustozlarda bu narsa bo'lgan. Biz ularni ko'rib turib qilganmiz. Endi hozir aytishingiz mumkin. A sizlar borsizlar-ku, sizlardan o'rgansa bo'lmaydimi? Ha, tabiiy savol. Men buni bilmayman, bular o'rganyaptimi? O'rganmayaptimi? Bunisiga men javob bera olmayman, Otabek. Bilasizmi? Yoki men borib, "Hey, mendan o'rgan." Ha? Hatto tayyor bo'lmasam demayman-ku bu narsani. Bizga ustozlarimiz hech qachon qattiq gapirishgan emas. Kelishardi, bitta so'zini noto'g'ri aytsak, bu so'z mana bunday, bunday aytiladi. Mana shu. Keyin anta sal o'zingizdan chiqib ketdingizmi, ha? Dedilar. Boshqa narsa yo'q. Sizlab gapiringlar.
Sizlab gapirildimi, ayniqsa meni ustozim Nabirahim menga sizlab gapirsalar, demak bu tanbih edi. Ma'mina mamla qilmadinga desalar, u nima deydi? Sal yumshoqroq edi. Mana uni mamla qilmabsiz desalar, ana bu qattiq degardi. Men 67 marotaba Dushanbe shahriga uchib borib kelganman. Menarxallik jora ovchi degan filmda tagay rolini o'ynash uchun. Lekin shuni ichida bir marotaba ham men repetitsiyaga yoki spektaklga kech qo'ygan emasman. 2 yillik ichida 67 marotaba uchib borib kelganman. Bu insonning o'ziga bog'liq. Balki bu oddiy madaniyat, balki bu madaniyat ichki madaniyat, balki bilasizmi? A hozir endi bo'ladi. Kech qoladiganlar har doim kech qoladi. Qani u nima qilasizlar so'ra, hozir 10 minutga kirib keladi deb qo'yaman. Kirib keladi 10 minut. Voy kechirasizlar, yana kechirasizlar. Bu ham eng kerakli narsalardan bittasi o'sha haligi bo'shliqni ko'rganini o'sha filosof Rozov. Rozov. Da, Rozov, da. Nikolay Rozov. Shuning uchun bu narsa har doim davom etib turish kerak. Agar haqiqiy san'atkor bo'lish xohlasa, haqiqiy O'zbek milliy akademik drama teatrini aktyori bo'lishini xohlasa, boshliq bo'lishi kerak emas, hech qachon. Shuning meni maslahatim ham yoshlarimizga shu. Men yoshlarimizdan hech qachon nolimayman teatrdagi yoshlardan. Nolimayman, faqat aytaman. Nimaga sizlar o'zingizlar shu repertuardan tashqari spektakl olib ishlamaysizlar deyman. Mana sizga boshliq. Mana bu ham boshliq. A biz kechayu kunduz ishlaganmiz. Bahodir yo'ldosh bilan birgalikda. Bahodir yo'ldoshi biz bilan birgalikda rejissyorlik kasbiga qattiq mustahkam turgan. Bizni ham aktyor qilib o'stirgan. Mana shu nima deydi? Rejadan tashqari ishlarda biz ko'zga ko'ringanmiz. Voy, nechi har doim aytaman, nimaga ishlamaysizlar sizlar? Olinglar, o'zingizlar yig'ilishinglar, ana rejissor, ana yosh rejissor qilinglar deyman. Mana sizga qancha boshliq kerakmi? Mana qancha boshliq? Yetarlicha. Amerikada umuman repertuar degan narsa yo'q teatrda. Bizda bor. U yerda spektaklni qo'yishadi-da. Oxir odam kirmaguncha, kirmaguncha o'ynashadi. O'ynashuradi. Shu siqib-siqib oxirigacha. Bu marketing nuqtai nazaridan. Bizda yiliga o'sha reja bo'yicha 4 ta spektakl qo'yilishi kerak. Lekin bizda 5 ta ham bo'ladi. Uni 6 ta ham qilish mumkin. Qisqartiraylikda keraklilarini olib qolaylik degan hozir shu fikrga kelyapmiz. Biz badiiy kengashimizda direktorimiz boshchiligida shu narsa, shu fikrga keldik. Yaqinda bu yildan boshlab biz spektakllarni qisqartiramiz. Tomoshabinga yoqqanlarini, badiiy kengashga yoqqanlarini, saviyasi baland spektakllarni qoldiramiz. Sal mundoroqlarini, eskirganlarini endi sekin ular bilan xayrlashamiz. Xudo xohlasa mana shunaqa bo'ladi. Lekin hozir bir yangi spektakl to'g'risida o'ylab yuraman, sahnalashtirish to'g'risida ham o'ylab yuraman. Xudo xolasa bir yangilik bo'lib qoladi. Xudo xolasa demak yangilik bo'lib qoladi. Xudo xolasa. Bizga kerakli odamlar eshitadi degan umiddaman. Amerikada shunaqa bir qoida borki, hech qachon aktyorni yulduz deyishmaydi, qachon o'sha aktyor hech bo'lmasa bitta kinoda chiqmagan bo'lsa. Men hayron qoldim, nima uchun axir teatr bu qiyinroq-ku. Ulaychiki kinoda chiqqandan keyin u taniladi va odamlar aynan spektaklga nima uchun keladi? Chunki o'sha yulduz mana shu spektaklda o'ynar ekan. O'ynar ekan. Keladi. Umuman teatrga qiziqmaydigan inson keladi ko'pchilik, ko'p holatda. Hali teatrda sehrli kuchini ko'rib, keyinchalik yulduz o'ynaydimi, yulduz o'ynamaydimi, teatr kasalligiga duch keladi. Shuna qilib Amerikada Broadway ko'chasining o'zida 40 ta teatr bor. Har kuni u yerda spektakl, shoular va musicallar. Nechta tomoshabin sig'adi u yerga? Har xil. Masalan, eng mana kechagi bo'lganimiz, u nomi adashmasam 75-chi studiya, u yerda taxminan 500 kishi zalda. Yaxshi. 500 kishi.
Dramatik spektakl mı? Ha, dramatik spektakl. 500 kişi bu, bizi tiyatrımda 540 da mesela. Atelaptan sonra yapman değil mi? 500 kişi. Ben de şuna koyda bar ki, cüdeyim yaşı koruman tiyatrı. Çünkü bir ayda hiç bu mısın bir mette, ya ki iki mette, bir arada spektakl gibi barışım şartım. Ben talebem ben, çünkü ben git kere cüdeyim koydu. Lekin de akna valla cüdeyim kıymet tuttu. Biletler ortaçı 25 doğrudan, ta 500 doğru geçeyim. Kengi saval. Yakında Konstantin Khabinski bile danıştım. Rusya halk artisti. Ve o bilan gaplashgan paytimda, ya'ni qaysi rolni u orzu qilganligi to'g'risida. U menga juda bir chiroyli javob berdi. U shunday dedi: "Men orzu qilgan rollar yo'q. Lekin meni kutib turgan rollar juda ham ko'p." Yodgor Xabibovich, aytingchi, sizni kutib turgan yoki siz kutib turishlarini istagan rollar bormi? Bor. Qanaqa? Asadbekdan keyin biron bir rolni o'ynab odamlarga yoqtirish uchun u juda ham katta mehnat va iqtidorni talab qiladi. Chunki ularni ko'zida men shunday bo'lib ko'rinib qolganman. Men o'zimcha ham o'ylayman, nimaga bunaqa? Nimaga bunaqa? Nimaga? Nimaga? Boringki, o'sha to'qintirilgan ota filmidagi Al Pacino undan keyin hamma filmlarda, ko'p filmlarda o'ynadi va ko'p filmlarda uni murg'ib tomosha. Nimaga u qila oladi-yu, men qila olmaymanmi shuni deyman o'zimga o'zim. O'zi bolaligimdan shu. Nimaga palonchi radioda boshlovchilik qila oladi-yu, seni qo'lingdan kelmaydimi? Nimaga men dublyajda qatnasha olmayman? Nimaga men o'sha dublyajda Yoqub akamdagi mikrofonsiz ishlolmayman deb shunga o'rganganman. Bilasizmi, men o'zimda o'zimga talab juda ham katta. O'sha mikrofonsiz men ham Yoqub akamdagi o'rganganman. Dublyajda nima qilishni? Kamdan kam bu aktyorlar buni qiladi. Yoqub akamni ko'ribman, mikrofon nima qilaman mikrofonni deganda shart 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 urib turibdi. Nimaga men buni qila olmayman deb o'rganganman, bilasizmi? Xuddi shunday, nimaga men buni qila olmayman? Hozirgacha ham mana shu savol menda turadi. Men bo'sh bo'lmaganligim ham sababi shu bo'lsa kerak deb o'ylayman. Tushundingizmi? Shuning uchun meni ham kutib turgan rollar bor. Lekin qanaqaligi? Hali qaysi qahramon? Yo'q, yo'q. Ba'zi birlari bor, lekin men buni aytmayman, chunki baribir biz ozgina sehrli bo'lishimiz kerak. Tushundingizmi? Hamma narsani san'atkor ozgina sehrli bo'lishi kerak. Bir narsani bilishmasa balki menga ko'proq intilishar deyman qanaqadir. Endi bu gap endi bu. Oldindan haligi nima deydi? Oldindan chapayshalishni yoqtirmayman. Tushunarli. Agar esingizda bo'lsa, siz bilan juda ko'p festivallarda qatnashgan paytimizda Gulshan Grover degan bir hind aktyori keldi. Agar esingizda bo'lsa, bitta festivalga keluvdi. O'sha bilan intervyu qilganimda juda qiziqarli inson 500 dan ortiq kinolarda bosh qahramonni o'ynagan, aynan anti-geroyi. Shuning uchun u rekord Guinness kitobiga kirgan va ham Gollivud, ham Bollivudda o'ynaydi. Shuning uchun uni bir taxallusi bor, a Batman, ya'ni yomon odam. Yomon odam. Shunaqa bir qiziqarli intervyu bo'ldi. U aytdiki, men eng afsuslanganim shunday iboratki, xarobadan chiqqan millioner kinosiga bosh rolni men taklif qilishgan edi. Lekin men bormadim chunki vaqtim bo'lmadi. O'sha payt boshqa ikkita kinoda men band edim. Ma'lumot uchun bu kino natijada Millioner Strushop. Natijada bu kino 8 ta Oscar, 4 ta Golden Globus oldi va u haligacha mana shu rolni ijro etmagandan qattiq afsusda. Yodro Habibovich, aytingchi, siz mana shunda davomiy bo'lgan karyerangizda afsus qilgan rollaringiz bormi? Sizga taklif qilishgan, lekin siz uzoqda rad javobini bergansiz. Bor, bor. Qanaqa rollar? Bor endi u. Bilasizmi, men rad etgan bir ikkita rollarda qaytanga yangi aktyorlar paydo bo'lgan. Shu narsa meni xursand qilgan. Masalan, mana qarang. O'tov filmiga meni juda ham Ayush Shahobiddinov juda ko'p kutgan. Juda ko'p kutgan. Lekin men o'zim film oladigan paytimga to'g'ri kelib qolgan. Masalan, men bora olgan emasman. Shu bilan birgalikda shu o'tov filmida yana bitta yaxshi aktyorimiz borligini o'zingizlar ko'rdinglar, Nozim Tolaxo'jayev. Albatta, u o'zini yo'nalishi bo'yicha o'ynagan, balki buni men o'ynaganimda bir boshqacha bo'lishi mumkin edi, lekin Nozimni o'ynagani bu hayotiy edi va odamlarni ishontira oldi. Eng kerakligi
Ana shundan so'ng Nozim Tolaxo'jayev odamlarni og'ziga tushdi. Bunga men juda ham xursandman. Bilasizmi? Keyin yana bitta rolga Jahongir meni taklif etgan edi. Qosimov. Ha. Suv yoqalab degan filmga. U yerda ham men endi nimani olishimga to'g'ri kelib qoldi haligi Iblis devorini. O'zim olishimga to'g'ri kelib qoldi, unga ham bora olmadim. Endi do'stim Erkin Komilov o'ynadi. Bundan keyin Erkin Komilovni repertuariga yana bitta yaxshi rol kinodagi pishiq, professional darajada o'ynalgan rol paydo bo'ldi. Men o'zim tabrikladim buni. Mana qarang endi. Yana bittasi. Men bulardan o'ksinmayman. Chunki boshqa insonlar bundan xalqimizga yanada tanildi. Mana olaylik, Zahiriddin Muhammad Bobur video filmi. Men buni ko'p joyda hech qachon gapirgan emasman. Men o'ynay boshlaganman bu rolni. Oldin teatrda o'ynaganman, birinchilar qatorida Bobur rolini. O'rta yoshligini, keksaligini Yoqub akam o'ynagan, bolaligini Javohir Zokirov o'ynagan. Yulduzli tunlarda. Bu meni eng yaxshi ko'rgan spektakllarimdan va 1983 yildan boshlab men Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlari haqida juda ko'p o'ylaydigan bo'lganman va bugungi kungacha. Shuning uchun bir sabab bo'ldiki, keyin Maqsud aka bilan biz kelisha olmay qoldik. 3 ta epizodi olingan. Televideniyadan olingan. Va o'sha olinganda operatorlarni ko'zdan ham yaxshi chiqqan. Shunchalik ta'sirli joylar bor edi. Biz kelisha olmay qoldik bu sabab bo'yicha, keyin aytdim o'ynamayman rolingiz. Chiqib ketganman. Undan so'ng 2 yildan so'ng Muhammadali Abduqunduzov o'ynadi. Shundan keyin Muhammadali Abduqunduzov Muhammadali Abduqunduzov bo'ldi. Buni ro'y-ros aytish mumkin, chunki o'zi ham hamma joyga borganda buni tan oladi. Men Boburman, Bobur deb gapni boshlaydi. Demak, o'zini shu o'ynagan rolim bilan g'ururlanadi. G'ururlanish arziydigan narsadir. Shuning uchun mana qarang, 3 ta. 3 ta masalan o'ynamagan. Bundan tashqari juda ham ko'p rollarga men rad javobini berish huquqim bor edi, shularni berganman ko'piga rad javobini. Meni oldimga 1 yilda 4-5 marta kelishadi, o'qib ko'raman, yo'q bo'lmaydi, men bu rolni o'ynay. Rossiyadan ham kelishgan. Shuning uchun bu masalada men biroz injiqroq aktyorman. Hamma narsaga nima deydi, rizolik beravermayman. Meni mana bu yerimga kerak hamma narsa. Mana bu yerimga o'tirsa men uni o'ynayman. Rad javobini berganim uchun hech qachon afsuslanmayman bu 3 ta filmda. Chunki u yerda 3 ta meni qadrdonlarim o'ynashdi va ular yana qaytadan xalqqa manzur rol o'ynashdi. Shunisidan men xursandman. Agar ular manzur qilolmaganda unda afsuslansam bo'lar edi. Amerikalik romanchi va satirik Kuperni shunday gapi bo'lgan: haqiqiy iste'dodda hech bir istisno bo'lmaydi. U tabiatning hadiyasi va o'zi ham tabiatga suyanadi. Bu gaplarga qo'shilasizmi? 150% qo'shilishaman. Ya'ni iste'dodga erishib bo'lmaydi, u yoki bor yoki yo'q, to'g'rimi? Agar shunday bo'lsa, demak, iste'dodni yo'qotib ham qo'yish mumkin ekan-da. Yo'qotib qo'yish osonroq. Qaysi holatda to'g'ri? Ijodkor yo'qotib qo'yish. Agar o'sha ijodkorning oyog'i yerdan uzilsa, u albatta iste'dodini yo'qotadi. Bu eng birinchi mana shu hayotdagi o'sha san'atkorning oldiga qo'yiladigan shart. Bilasizmi? Ko'rganmiz. Juda ham ko'p ko'rganmiz. O'sha iste'dodini yo'qotganlarni, iste'dodliklarini o'zini ham yo'qotib qo'yganini, iste'dodini ham yo'qotganini ko'rganmiz. Men hozir mana bu odam albatta u etika. Aytmayman, bu etikaga ham to'g'ri kelmaydi. Chunki bu narsani ko'proq yoshlarimiz eshitsin. Bilasizmi? Yoshlarimiz eshitsin. Shuning uchun
ularni o'sha oyog'i yerdan uzilmasin. Uzilayotganlar juda ham ko'p oyog'i yerdan. Bilasizmi? Natijasi? Natijasi baribir yaxshi bo'lmaydi. O'sha irtidod ketib qoladi. Yo'qotiladi. Ketib qoladi. Bilasizmi? Ayniqsa san'atkorni har bitta qadamini o'lchab bosish kerak. Bilib bosish kerak. Har bitta so'zini ham anglab turib gapirish kerak. Ala badada, bala badada bilan ish bo'lmaydi. Shu bilan 5-6 ta bunday kichkina kishina balachalarni chapaginaga nima bo'lib oyog'i yerdan uzilib, bu yodilarni tanimay qolganlar ham yo'q emas. Bor. Va albatta tegiga qanaqadir katta Land Cruiser yo'q, bir narsani minib oldidan o'tgan ustozini ham tanimay qolganlar ham bor. Qadrli yoshlar, ko'zingizni ochinglar, hali yoshsizlar. Buni keyin sal yoshlar o'tgandan keyin ta'sirini sezib qolasizlar. Shuning uchun bu narsaga bu narsa bilan ko'p mashg'ul bo'lishmasin. Ko'proq ishlayversin. Bildingizmi? Agar sal oyog'i yerdan uzilayotganini sezib qolsa, yerga yotvasin kerak bo'lsa. Bilasizmi, yerga yotvasin. Yerni bag'rini taptini sezishsin. Shundagina oyog'i ham o'sha yerdan uzilmaydi. Bildingizmi, boshi osmonga chiqib ketmaydi. O'tgan yili Buyuk Britaniyaga borib, Stratford upon Avonga Shakespeare to'g'risida bir hujjatli kino qildim. Yoshligimdan endi men ingliz maktabiga borganman, shuning uchun o'sha men uchun eng o'sha yaqin inson deb o'zimga bilaman aynan uni asarlari bo'yicha. Va siz aytayotgan gap bu, u inglizchasini ham o'sha 500 yil oldin aytgan ekan. We are going on the round, but we have to think about the stars. Albatta biz yulduzlarga intilishimiz shart, lekin oyog'imiz yerda. What? We are going on the round, but we have to think about stars. Ya'ni biz hamisha yulduzlarga intilishimiz kerak. Yo'qiga. Ha, lekin oyog'imiz yerdan uzilmasligi kerak. Menimcha Shakespeare ham to'g'ri aytgan-a? Okay. Bilasizmi, sizni aynan teatrning yetakchi aktyori deb hamma biladi, chunki 50 dan ortiq rollaringiz bor ekan. Biz hisoblab chiqdik, aynan ensiklopediyalar bo'yicha Mirzo Ulug'bek, Bobur Mirzo, Abror Hidoyatov, Prometey, to Kelner qo'zg'olonidagi o'sha ma'murgacha. Demak, bu har qanday bo'lgan raqibda bo'lgan. Endi bitta savol bor. Siz an'anaviy jahon teatriga va qolaversa Yaponiyani an'anaviy teatrlardan biri bo'lgan Kabuki teatr to'g'risida eshitganmisiz? Teatr to'g'risida eshitganman, lekin tasavvurim yo'q. Chunki men biron bir asarni ham ko'rgan emasman, bilmayman ham. Birinchi yil oldin Yaponiyaga borganimda ish bilan o'rtoqlarim aynan shu Kabukiga mana borishdi. Endi juda mehmon deb birinchi qatorga o'tkazishdi. Men endi kutib o'tiribman, hozir men sahnaga chiqishadi deb. Boshlanadi ana spektakl. Shunda qarasak, spektaklning o'sha boshida samuray chiqdi. Markazga chiqib, shunda jiblik saqladi-da. Ikkala qo'lini shundoq nishonlashtirdi-da. Shundan keyin qarab yana pauza bo'ldi va butun zal qarsaklar bilan o'rindan turib ketdi. Men u yerda o'zim qolib ketdim, lekin hech kim ko'rmayotgan paytda men ham hammaga qo'shilib turib qarsak chaldimmi? Tushunmadim nima bo'lgan. Nimagaligini bilganing yo'q. Bilmadim umuman. Yonimda yapon o'rtog'imdan so'radim, nima bo'ldi o'zi desam. Iye, e'tibor bermadingizmi dedi. Xuddi hali 2-chi jahon urushini qachon boshlangan, qachon tugaganini bilmadingizmi degani. Uzr, men e'tibor bermadim, nima bo'ldi o'zi desam. Axir qoshlari bilan qana qilib chalishtirib turdi, o'shanisini ko'rmadingizmi? Shunda men hayron qolib, shunaqami desam, ha. U qoshlari bilan ishlagandek hali hech kim ishlamadi bundan oldin mana shu roldagi aktyorlar. Aytingchi, Yodgor Habibovich, aynan siz yorqin vakili bo'lgan O'zbek milliy teatrining nozik joyi nima? Nimada? Mana Yaponiya milliy teatrida shunaqa. Bizda, mana chet ellik kelganda, biz unga nima deb tushuntirishimiz kerak? O'sha bizning teatrimiz yo'nalishi bu, o'sha Konstantin Stanislavskiyni o'sha oborgan ishlari bo'yicha teatrimizni yo'nalishi shu. Uni Stanislavskiy yo'nalishida. Zeki endi. Endi hali qosh masalasida bir narsa esimga keldi-da. Bizda ham shunaqa aktyorlar bor. Yomon odam o'ynaydigan bo'lsa darro yo tajriblanadigan bo'lsa unaqa qilib
endi u yerda bunaqa emasdir. Yo'q. U yerda bunaqa emasdir. Lekin bizda bunaqa o'ynaydiganlar ham bor. Yo'q emas. Endi bizda nima deydi? Stanislavskiy aytgan shkola pereshivaniya deydi. Va yana bitta uni qonuni bor. Sen san'atni o'zingni emas, o'zingdagi san'atni sev deydi. Eng kerakli qonun mana shu bizning teatrimizda. Keyin o'sha ittifoq davrida masalan shunday bo'lganki, teatrimiz o'sha paytda endi nima deydi? Chor Rossiya davrida tashkil topgan 1914-yilda. Hali Sovet ittifoqi yo'q edi. Yo'q. 14-yilda tashkil topgan teatr. Keyin u rivojlanib o'sha Stanislavskiy maktabiga o'tilgan. Bizni ko'p nimalarimiz Moskvada o'qishgan va Bakuda o'qishgan ustozlarimiz ko'plari. Ko'plari umuman o'qimagan. Bilasizmi? Oliy ma'lumoti yo'q. Shukr akani ham, g'an akani ham, nab akani ham. Lekin sorrapa avrar akani bor. Mana qanaqa bu tabiat. Lekin ular o'zidan shunaqangi katta maktab qoldirib ketishdiki, oliy maktab qoldirib ketishdiki, biz uni shu bugun kungacha saqlaymiz, asraymiz. Ko'p joylarda rejissyor teatri bo'ladi. Aktyorlar teatri bo'ladi. Teatrlar ikki xil bo'ladi. Masalan, Rossiyada ko'p shunaqa. Teatr Tostanogova, teatr Tavota, teatr Tabakerka, Tabakova, da, ana teatr Natsiy bor Mironov boshchiligida. Mana endi lekin bizni teatrda bu narsa parallel ketgan. Rejissura bilan aktyorlar mahorati baravar ketgan. Rejissyor teatri deyilmaydi biz teatr. Aktyor teatri bo'lishi mumkin. Tushundingizmi? Endi bizda ustoz rejissyorlar ishlagan. Men buni o'sha butun haligi dunyo o'zbeklarimga aytayapman, o'sha Mannon Uyg'ur, Yetim Bobojonov. Ana ulardan so'ng Aleksandr Ginzburg yahudiy bo'lishiga qaramasdan o'zbek teatriga qamal toshlarini qo'yganlaridan bittasi. Ana uni shogirdi Toshxo'ja Xo'jayev. Uni shogirdi Bahodir Yo'ldoshev. Mana. Ko'ryapsizmi? Bitta yo'nalishdagi shogirdlar ustozlarini ketidan ketgan yo'nalishdagilar. Tushundingizmi? Shuning uchun bizda rejissyorlar ham kuchli bo'lgan, aktyorlar ham tabiiy bo'lgan. Bu yo'nalish bergan savolingizga javob bo'lmasa ham, lekin shuni aytib o'tib ketishim kerak. So'nggi o'q asarida men 37 yil begunoh qamoqda yotgan insonning rolini ijro etganman. Jahongir degan. Shu zonada bir rus olimi bilan bahslashib qoladi. Rus olimi gapirib ketadi madaniyat to'g'risida. Keyin millatga tashab qoladi. Nega unaqasilar, bunaqasilar aytadiki, ya'ni gapim bor. Madaniyat degani nima? Avropacha kiyim bo'lsa o'sha madaniyatmi? Libosni o'zgartirsa shu madaniyatmi? Madaniyat insonning ichki ruhiyati emasmi? Undan keyin deydi, siz meni xalqimga til tekkizmang deydi. Men uni har qanaqangi kamchiligi bilan ham yaxshi ko'raman. Chunki bu meni xalqim deydi. Mana xuddi shunaqa. Mana o'zimni xalqimni har qanaqangi kamchiligi bilan ham yaxshi ko'raman. Sergey Davlatov o'z vaqtida Nyu-Yorkda yashagan paytda o'zku dalillarida shunday deb yozgan ekan. Provinsialnosть, ya'ni aytadi-ya, bu qishloqdan chetga kelgan ekan dedik-ku o'sha madaniyat bo'yicha. Bu hududiy masala emas. Bu ichki madaniy narsa. Odam chet qishloqda tug'ilgan bo'lishi mumkin, lekin poytaxtda markazida tug'ilgandan ko'ra farosatliroq, e'tiborliroq va madaniyatliroq bo'lishi mumkin. Menimcha o'sha siz deb o'tgan madaniyat aynan o'sha. Albatta. Bugungi oxirgi savolimiz mana shu rubrika bo'yicha Yodgor Xabibovich. Musiqani biz aslini tinglaymiz. Odatda o'sha chet musiqasini ayniqsa agar tinglasak suratni ham aslini tomosha qilamiz. Lekin adabiyotni hamisha tarjima variantini o'qishga harakat qilamiz. Jerom Kim Jeromni bir ajoyib asari bor, itni hisobga olmaganda 3 kishi
o'shani men inglizcha versiyasini o'qigan paytimda, ayniqsa shu konservani ochishayotgan paytda, men eng kayfiyatim yomon bo'lgan paytda mazza qilib kulardim. Keyin borib Donskoyda tarjimasini sotib oldim, ruscha versiyasini, chunki bu kitob eskirib qoladi, keyin ruschasini hech qachon o'qimagan ekanman. O'sha joyini o'qidimda umuman kulmadim. Boshqatdan o'qidim, kulmadim. Inglizcha versiyasini o'sha sapsar bo'lib ketgan varoqlarni topdimda o'qidim, kuldim. Demak, ana tarjima, ana original. Endi savol. Siz qaysi chet tillarni bilasiz? Bu savol birinchi qismi. O'zbek tilidan tashqari. Va sizni ko'rib turgan hozir millionlab yoshlarimiz. Siz ular uchun qahramonsiz, siz xohlaysizmi bu narsani, xohlamaysizmi? Siz ularning fikriga bemalol qanaqadir bir tavsiya bersangiz, sizning gapirganlaringiz ular albatta eshitadi. Hozircha chet tillarini o'rganishni boshlamagan. Balki boshlamoqchi ham emasdir. Shu yoshlarimizga siz nima degan bo'lardingiz? Mana shu ikkita savol. Bugungi bunaqangi shiddatli o'tayotgan vaqt yillarda albatta. Masalan, men maktabda ozgina bilardim ingliz tilini. Qayerlisan, nimalisan, qanaqasan ozgina tushuntiraman mana endi, mana bu oddiy tilda. Lekin rus tilini o'zim yashagan shaharda o'qigan bo'lsam ham juda mukammal bilaman, chunki o'sha Gorkiy studiyasida o'ynagan filmimda ham o'zim ruscha ovoz berganman. Boshqa filmlarda ham. Demak, men o'zbek rus tilini mukammal bilaman. Men bir narsaga xursandman. Bundan g'ururlanaman. Yoshlarimizga aytmoqchiman. Shu nabiram, Aziz ismi, eng katta nabiram 18 ga to'ldi. Ingliz tilini mukammal biladi. Grammatikasini ham biladi. Endi kirmoqchi bo'lgan abituriyentlarga o'rgatdi ingliz tilini va 3 ta abituriyent institutga kirdi. Bundan tashqari Xitoy tilini biladi. O'zi o'sha litseyda yapon tilida o'qiyapti. Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlari aytganlardek, kimyoranga ilm talibi ilm kerak. O'rgangali ilm talibi ilm kerak. Men talibi ilmu talibi ilmi yo'q. Men bor, men ilm talibi. Ilm kerak degan misralarni hech qachon unutmanglar. Ittifoq davrida bu so'zlarni doskani tepasiga yozib qo'yishardi. Uchitsa, uchitsa, ishi oras uchitsa, Vladimir Ilich Lenin deb qo'yishardi. A bu narsani bobo kalonimiz 500 yil avval aytib ketib bo'lgan ekanlar. Shuning uchun bugungi kundagi yoshlarga meni iltimosim shu. Ilm bilan ko'proq shug'ullaninglar. Shuning uchun baxtimizga bolalarimiz omon bo'lsin. O'qimishli bo'lsin. Ajdodlari, avlodlari kim o'tganligini hech qachon unutishmasa, mana shuni o'zi ham bitta katta baxt. Germaniya filosofi Goethe'ni shunaqa yaxshi gap bo'lgan. Odam birato chet tilini o'rganishdan oldin albatta o'z ona tilini qoyilmaqom qilib o'rganib qo'yish shart. Siz gaplaringizni eshitib, menimcha yoshlarimiz yana bir bor mana shu fikr bo'yicha qanaqadir bir kerakli xulosalarni qilib olsa, ruscha aloqador bo'ladi. Eng oxirgi rubrikamiz bu juda ham qisqa, dunyo tan olgan jahon so'rovnomalari bor. Marsel Prustdan boshlab to Lilian Glass, Dale Carnegiegacha. O'shalardan bittadan eng qiziqarli 7 ta savol qilganmiz. Bu narsaga juda qisqa, ya'ni lapidar javob berishga harakat qilishingiz kerak. Men yaxshi ko'raman shu savolni. Eng birinchisi. Insonning qaysi kamchiliklarini kechirgan bo'lardingiz? Men o'zim umuman kechirimliman. Shuning uchun uni fikrsiz qilgan kamchiligini kechirgan bo'lardim. Siz sevgan adabiy qahramonlar, hech bo'lmasam 3 ta. Pirimqul Qodirov, Yulduzli tunlardagi Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlari. Endi bu odam adabiy qahramon deb bo'lmaydi-ya. Lekin shaxs desam bo'ladi endi. Shillerni Karl Mordagi, Shillerni qaroqchilardagi Karl Mor. Keyin albatta keyin mana shu oxirgi o'ynagan rolim bu Issat Sultonning Imondagi Komilov, professor Komilov. Qaysi holatlarda siz yolg'on gapirasiz? Yaxshilik keltiradigan holatlarda har doim men. Buni endi bu endi hamma shunaqa deb javob berishi mumkin. Yolg'on gapiraman, yaxshilik. Yaxshilikka olib kelsa yolg'on gapiraman. Yaxshilikka olib kelsa. Va rahmatli kennayiz meni ko'zimdan bilib turardi.
adası, ko'zimga qarang dedi. Unga yolg'on gapirmasdim. Qayerdaligimni, qayerda bo'lganimni hammasini aytardim. Bilasizmi, chunki yaxshilik bilan so'rardi. Shuning uchun agar yaxshilik uchun yolg'on gapirilsa, bu savob bilan teng. Mana shunday deb bilaman. Qaysi tarixiy shaxslar sizga mutlaqo yoqmaydi? 3ta. Mana Gitler, Mussolini, o'sha ikkinchi vatan urushi davridagi o'sha Gitlerni bir o'n qo'li bor edi. Gebels. Gebels. Siz ayniqsa yuksak qadrlaydigan islohot. Har birta to'g'ri yangi islohotni men qadrlayman. Va eng oxirgi savol bugungi xabaringiz bor, yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlarining 41-chi prezidenti Jorj Bush vafot etdi. 94 yoshda. U o'z vaqtida o'z kundaliklarida shunday yozgan: Men bashoratchi emasman. Lekin kelajak avlodlar meni 3ta so'zlar bilan eslashlarini istayman. Bu adolatli, mulohazali va ishonchli bo'lgan inson edi. Aytingchi, Yodgor Sadiyevni kelajak avlodlar qaysi 3ta so'z bilan eslashlarini istaysiz? O'zligi meni qandoq qabul qilsa, shunday qabul qilaversin, men umuman xafa bo'lmayman. Maroqli suhbat uchun katta rahmat. Sizga kichkina sovg'amiz bor, agar ruxsat bersangiz. Mana shu sovg'a sizga bizni boshqomimiz Orient Finans Bankdan. Menimcha, ayniqsa nabirangizga bu juda ham katta va zo'r surpriz bo'ladi. Rahmat. Endi buni bittasiga ko'rsatamanda. Ha. Beshtasiga ko'rsatmayman. Agarda yoqib qolsa, demak qolganlarga beramiz. Bilasizmi, mana bitta tilak niyatim bor. Yohan o'zbeklariga omon bo'linglar. O'zbekligimizni hech qachon unutmanglar. Yana bir marotaba aytaman, eshiklar ochildi. Kelinglar, men o'zimni yaxshilab kenji guruchidan oshqi beraman sizlarga. Eski shaharcha qilib. Kelinglar. Vatan har doim sizlarni o'z bag'riga oladi. Har qanaqangi vaziyatda ham. Chunki sizlar o'zbeksizlar. Omon bo'linglar. Katta rahmat, yana bir bor bizni xabimiz Orient Finans Banki o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va bugungi uchrashuvimizni eng oxirida sizga kichkina tilagim bor edi. Marlon Brandoni yaxshi gap bo'lgan. Eng yaxshi aktyorlar bu suratga olish maydonchasidagi rejissyorlardir. Hamisha shunaqa yetuk, ham rejissyor, ham aktyor bo'lib, o'zingiz ijodingiz bilan hammamizni, butun dunyodagi o'zbeklarni xursand qilib yuravering. Qadrli do'stlar, bugun O'zbekistonning 7ta afsonaviy shaxslari bilan suhbat ko'rsatuvini qahramoni O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Yodgor Sadiyev edi. Yodgor Habibovich, katta rahmat sizga. Omon bo'ling.